Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugungi videomizda Abdurauf Fitrat hayot va ijod yo'li bilan tanishib chiqamiz. 1886-yilda Buxoroda ziyoli oilasida tug'ilgan Adibning otasi savdogarchilik bilan shug'ullangan bo'lib, 1918-yilgacha Qashqarda turib qoladi. Yosh Abdurauf asosan onasi Mustafa bibi tarbiyasida qoladi. Undan Navoiy, Uvaysi, Zebun Niso, Bedil, Fuzuli kabi yirik shoirlarning g'azallarini tinglaydi. Dastlab eski maktabda, keyinchalik Buxorodagi Mir Arab madrasasida tahsil olgan. 1902-1903-yillarda haj safariga chiqqan. Uni ado etgach Arabiston, Turkiya, Kavkaz orti, Eron, Afg'oniston, Hindiston bo'ylab sayohat qilgan. 1906-1908-yillarda Rossiyaning Qozon, Nijniy Novgorod, Yaroslav, Moskva, Petrograd shaharlarida bo'lgan. 20-asr boshlarida vujudga kelgan Tarbiyai Aftol jamiyati ko'magida 1908-1913-yillarda Istanbuldagi Voizon madrasasida tahsil olgan va qizg'in ijod qilgan. 1908-1913-yillarda Turkiya Dorul Fununida o'qiyotganda uning zukko bilimdonligi professor o'qituvchilarni hayratga soladi. Unga Fitrat donishmand taxallusi beradilar. Fitrat 1917-yilgi fevral voqealaridan so'ng jadidlarning Buxorodagi ahvoli murakkablashgach Samarqandga ko'chib borib, 1917-yil apreldan 1918-yil martigacha Hurriyat gazetasida muharrirlik qilgan. Gazeta ishlarini rivojlantirish maqsadida O'rta Osiyo jadidchiligining darajasi muftiy Mahmudxo'ja Behbudiyni taklif etadi. 1920-yil 9-aprelda Toshkentda Tong jurnalini tashkil etadi. Tong jurnalining shiori bo'lgan "Miya o'zgarmaguncha boshqa o'zgarishlar negiz etmas" so'zlari Fitratning maqsad mohiyatini to'la ifodaladi. Fitrat 1923-1927-yillarda Moskvadagi Sharqshunoslik institutida ishladi. Leningrad davlat universitetining Sharq fakultetida turk, arab, fors tili va adabiyoti madaniyatidan talabalarga dars berdi. Leningrad davlat universiteti professorligiga saylandi. Abul Fayzxon, Bedil, Qiyomat, Shaytonning tangriga isyoni, Munozara, Sayyohi Hindi asarlari Istanbulda bosilib chiqdi. Oila risolasi 1915-1916-yillarda Bokuda nashr qilingan. Dastlabki she'rlari Oyna, Taraqqiy, Sadoi Turkiston, Turon, Hurriyat, Buxoroi Sharif kabilar gazeta jurnallarda e'lon qilingan. Fitratning bizgacha yetib kelgan o'zbek tilidagi she'rlari 1917-yil va undan keyingi davrga oid. 1930-yilda qayta ishlangan Qiyomat xayoliy hikoyasi o'zbek adabiyotida fantastikaning tug'ilishi va shakllanishida milliy manba bo'lib xizmat qildi. Uning Begijon, Qon, Abu Muslim, Temur sag'anasi, O'g'izxon, hatto 1934-yilda yozgan To'lqin opera librettosi ham bizgacha yetib kelmagan. U 1918-yilda Shokirjon Rahimiy Qayum Ramazon bilan hamkorlikda ona tili darsligini yaratdi. O'zbek adabiyotining yirik namoyandalarini ilk bor o'rganib, Bedil, Navoiyning forsiy shoirligi va uning forsiy devoni to'g'risida, Qutad Qublik, Ahmad Yassaviy, Yassaviy maktabi shoirlari to'g'risida tekshirishlar, Hibbatul Haqoiq, o'zbek shoiri turdi, 16. asrdan so'ngra o'zbek adabiyotiga umumiy bir qarash, Muhammad Solih, Fors shoiri Umar Xayyom, Mashrab, Farhodu Shirin dostoni to'g'risida katta ilmiy qimmatga ega risola va maqolalar yaratdi. She'r va shoirlik, adabiyot qoidalari, san'atning manshayi, aruz haqida singari maqola va risolalari bilan adabiyot nazariyasi faniga asos soldi. U 1921-yilda Buxoroda Sharq musiqasi maktabini tashkil etib, bu maktabning birinchi direktori lavozimida ishlaydi. U shoshmaqom o'zbek musiqasi to'g'risida maqolalari va o'zbek klassik musiqasi uning tarixi risolasi bilan 20-asr o'zbek musiqashunoslik fanini boshlab berdi. Professor Yoqubovning hikoya qilishicha, Fitratni 1937-yilgacha
uning do'sti Fayzulla Xo'jayev o'z himoyasiga olib kelgan. 1937-yilda Fitrat qamoqqa olingan. 1991-yil 25-sentyabrdan Abdurov Fitratga o'zbek dramaturgiyasini rivojlantirishdagi realistik adabiy tanqidchilik hamda adabiyotshunoslik maktabiga asos solishdagi xizmatlari uchun Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Respublikasi davlat mukofoti berildi. Mustaqillik ordeni berildi. 1996-yilda Abdurov Fitrat tavalludining 110 yilligi mamlakat miqyosida nishonlandi. Shu tariqa 20-asr o'zbek jadidchiligining taniqli vakillaridan biri, birinchi o'zbek professori Abdurov Fitrat hayot va ijod yo'li haqida tayyorlagan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz sizni xursand qilishda davom etamiz.